avvalambor assalomu alaykum zohrdouz kanalining qadrli obunachilari sog'misizlar salomatmisizlar zilda ishga tayyordan ishlab turgandim bor ekan ko'rdingizlarchi ma'qul bo'lsa puli ham menimcha qimmat aytmadi e, sizlarga ma'qul bo'ladi degan umiddaman ko'rdigizlar ma'qul bo'lsa egalariga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin Bizda bor ma'lumotlarni yetkazdiramiz videoroligimiz yoqsa bittadan like bosib qo'yish esizdan chiqmasin kanalda mehmonlar albatta obuna bo'lishni unutmanizlar do'stlar biz sizlarga ma'lumotlarni yetkazishni boshlaymiz video diqqat bilan e'tibor bilan ko'rishimizni ko'rishlaringizni tavsiya qilardim biz boshlaymiz zil MMZ 554 yuz degandan ekan 1987 yil to'qqiz yuz sakson yettinchi yili ishlab chiqarilgan самосвал yuk o'zi ag'daruvchiga bo'lgan kuzubini ko'rib turibsizlar bortini konteynerdan tayyorlab qo'ygan ekan chiroyli qilib bortni razmeri uzunligi 420, yigirma 250, balandligi 130 ekan rama butun birorta joyda yorugq' joyi yo'q yoki latka joyi yo'q bemalol ko'rib tekshirib olishlari mumkin deyapti motor ural motor ural motor umuman rasxodi yo'q xarajati yo'q tayyor ishlab turibdi deb aytib o'tyapti зadний karobka zo'r oyoq'idagi balonlar orqasidagi to'rtta to'rtta e, baloni yangi oldidagi ikkita baloni ellik foiz deb aytib o'tyapti oltita temir metan moshinani mana shu holati bemalol egalariga telefon qilib aloqaga chiqib kelishib bemalol sotib olishlaringiz mumkin moshinani narxiga keladigan bo'lsak sakkiz ming sakkiz yuz dollar narx so'rayapti albatta kami bor <laughs> ekan bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib olishlaringiz mumkin barter variantlarini o'zlari bilan kelishib olishlaringiz mumkin moshinani qayerdan borib ko'rib sotib olamiz deydigan insonlar uchun farg'ona viloyati farg'ona tumanidan bemalol borib ko'rib sotib olishingiz mumkin bitta ustangizni albatta bitta ustangizni olib borib sotib olishlaringiz mumkin bizda bor ma'lumotlar shular bo'ldi agar qo'limizdan kelganicha yetkazdirdik sizlarni qoniqtirmagan bo'lsa past tomondagi ko'k fondi ichidagi nomerlarga aloqaga chiqib kelishib borib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin aloqaga chiqsalaringiz baribir bitta lokatsiya tashlab beradi telegramdan yoki whatsappdan o'sha aloqaga chiqib o'sha lokatsiya bo'yicha borib ko'rib sotib olishlaringiz mumkin bo'ladi bizda bor ma'lumotlar <laughs> shular <laughs> agarda sizlarda ham sotmoqchi bo'lgan texnikalaringiz bo'lsa tepa tomondagi reklama xizmatlarimizdan bemalol foydalanishlaringiz mumkin juda ko'pchiliklar foydalanyapti bir <laughs> kun ikki kunda texnikalar sotilib ketyapti o'z bizneslaringiz bo'lsa o'z tadbirkorlaringizda ham bemalol rivojlantirishlaringiz mumkin kanalimiz orqali juda ko'pchiliklar kanalimiz orqali rivojlantiryapti bizni kanalimiz sizlarga qandaydir foydali bo'lsa bizni videoroliklarimiz foydali bo'lsa biz albatta xursandmiz kimdir undi texnikasini olib yoki texnika sotsa biz bundan albatta xursandmiz do'stlar sizlarga g'oyibona foydamiz tekkan o'rtoqlar sog' bo'lasizlar salomat bo'lasizlar tepa tomondan reklama xizmatidan bemalol foydalanishlaringiz mumkin moshinani egasiga past tomondagi nomerlarga aloqaga chiqishlaringiz mumkin ko'p gapirib yuorgan bo'lsak albatta uzr keyingi videoroliklarimizda ko'rishguncha texnikani bemalol borib bitta ustangizdan tekshirib sotib olishlaringiz mumkin ishlab turgan tayyor mashina ekan o'rtoqlar menimcha pulini yomon aytmadi narxiga ko'ra yaxshi bemalol aloqaga chiqib kelishib sotib ola olasizlar keyingi ko'rishguncha